rapni pastdan ko'taramiz, bora bora imperiya rostdan ko'taramiz, bora pentagram yoki da illuminatlar o'yini, 5-chi akord gapirib rostroyni kuzatsin shimol, so'zimiz har donasin, kimni yuragida rap tanosin tonmasin, balki bugun o'z rapda erkaklar solasin, rap aralashmaganda ikki xirama solmasin. Qani kim biz tomon, bugunda adovat yo'q bizda, siz tomon, lekin siz kim tomon, o'z rap tomon yoki da san'atda bo'lganlama chim tomon, axir qachongacha eshitamiz yevro rapini, qachongacha bu dubstep rapini o'chirib tashlab uch narsasi trekini, bugun ko'taramiz o'zbekim rapini. Yana mana man deb mish qilasanmi yoki sana mushi nimadir ish qilasanmi, epishning xor yoki simfonik video solo emasman, qizlar trio, xo'p nimaga o'z rep qo'shdi hamma tabidan, balki hamma zerikanda eski maktabidan, sharat o'zingga yo'l qarat hamani bo'l, eplomadingman reper bo'lma o'l, mani stilim o'ylashadi fast flow, lekin fast flow man uchun bu stil past flow, axir bachkana qatorlar u bachkanar nega hisoblanishi kerak deb o'z rep man jangiman, kimlar bugunligi man ertangiman, ishon muxlislarim qo'li yetmas joydamasman, agar shu pastlik bo'lsa hisobla pastman, man tez o'qimadim ishon, eshituvchilar sekin eshitganidan ishon, hammaga tanish eski uz rep saviyasi, manga hamroh evolyutsiya nazariyasi, man so'ramadim shu, man erishganim shu, shuncha yillik yodimga manga berishgani shu, kimlarni muxlisi qo'shtirnoq ichida, toki mani muxlislarim doim birinchida, qani kim repda zo'rsanlar, reper bo'lsang manga rep pas zo'r qara, repga ruxsat berishdimi zo'rma zo'rma, baba hammasini og'zida zo'rma zo'rma, yasha dramatika yasha dramatika, yozmadim klavishda faqat xromatika, qancha praktika qancha taktika, bulardachi hattoki yo'q grammatika, o'rganib biologiya astrofizika, bilimimga hatto ko'makansan blizga, rep o'qish sistemam o'zim tuzgandi, sangi ustoz internet oh как низко, soz ko'z bulgul ovoz parvoz, dishovi qofiyalar prosta navoz, как паровоз eski maktabdan chiqqan so'z, reper budimasdan bularni yo'lini top, deylik hammamiz reper, muxlislar deyishadi davay bizga reper, hech bo'lmasa o'zingga o'zing bir temp ber, ehtiyot bo'l chiqishingga avpda kemper, man pozitsioner bo'ldim repda, sinamadim o'zma freestyle yoki dubstepni, stilimga tushunmayotgan bo'lsang agar eslab qol nafsingda, bu avangard kerak emas, rus kerak kerak emas, yevro rep o'zimizda yetarli, o'g'irlangan termare qulog'imni zo'rlashadi, mana zo'r tema deb o'tirishganda qachon keladi kema deb, yo'q bu emas mani mardligim, yo'q qanaqadir hujum emas o'mirodarligim, bu shunchaki tragediya, tushuntirsam astaman, nimaga uz repni qamragandi go'yo askaban, baland parvozga oson deyish oson, qarab tor bosga, kimga gapim nola kimlarga rostga, hayot mana bo'ynimga doim kitob osgan, kerak emas intro pachkana minusiga, man aralashtirma pachkana virusiga, man bilan avangard muxlislarim va muxlislarim mandan duh izladi, hey qani kim biz tomon, bugunda adovat yo'q bizda, siz tomon, lekin siz kim tomon, uz rep tomon yoki da san'atda bo'lganlama chim tomon, axir qachongacha eshitamiz yevro repini, qachongacha bu dubstep repini o'chirib tashlab uch narsa trekini, bugun ko'taramiz o'zbekim repini. Shuncha yil chidabmiz qasddan ko'taramiz, yordam berasizlarmi demasdan ko'taramiz, so'ra tentaklar yoki deb bekorchi bular qabidan qutulamiz, sotib san'at nonatamidan yoki yanada repni battar qo'qar, balki mani ham bir kun youtube boqar, axir bizda reperdan ko'ra bloger mashhur, eh nimaga bu daryo teskari oqar, to'g'ri unutilganda eng zo'ri sistema litsenziya, unutildi senzura, ruhimagan uspenski yo klinka, repni sudan kulishda o'xshatib chaplinga, rep bu katta qudrat, shartga javob keldi og'irmas deb sudra, har birimiz go'yo Oliver Twist, lekin erishganimiz haliyam qon boshli, hammasi turar jim, lekin nuqtaga doim yana urarkim, turmadim uz repni ertaga yana urarkimdi, yokida uz repni oldiga endi surarkimdi, bularni orzusi Rio Antalya, mani o'ylantiradi Asgard yo Tartariya, bilag'onman deb yurardim doim maqtanib, eh nimaga topdim keyin Leyla va Fattani, bu repi doim qizlarga tizzalanib, kimga kerak go'yoki ilmiy izlanib, hech kimga go'yo qotib qolgan sementlar, man bilan qolsin tepa intelligentlar, Eric Coupe yoki Auga Spikar, faqat entuziastlar nihol ekan, yak kchorti Nyuton kchorti Kopernik, a nuka nam staruyu pravdu verni, qiziqishim g'alati, dunyo qarashim g'alati, ko'pchilik tushunmaydi nega engshimaladim, nima qilib pastga o'xshaymanmi yoki ko'pkami, yer nimaga o'xshaydi, tekizmi yo topkami, muxlislarim so'rashadi yangilik bormi, ishonmaysan tipa muxlislari bormi, kimlar uchun mandaqa odamlar tipa, lekin muxlislarim o'zimga o'xshagan psix,